Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi kunimiz Levitownda uy ko'rishga o'tyapti. Shu uylardan bittasi. Mana bu uy 5 ta spalni, 3 ta hammom tualet va narxi 619 ming deyapti. Polностью otido qilingan uy hisoblanadi bu. Hozir ichiga borib, ichlarini ham ko'ramiz. Mana shunaqa driveway bor. Buyoqqa ikkita mashina bemalol tashqariga qo'ysa bo'ladi. И plus bitta garaj. Mana bu ko'chada bemalol qo'ysa bo'ladi mana shuni mashinalarni. Ikki tomonlama. Bemalol spokойно ko'chasi. Bu Levitown, Pensilvaniyada joylashgan uy. Maktablari ham juda yaxshi. Qani ketdik ichilarini ko'rib ko'ramiz birgalikda. Kuxnyasi, zal, mehmonxona, kelasi bir. O'zi yaqinroqdan tanishib olamiz bu uy bilan. Xo'p. Mana shunaqa yangidan qilingan kuxnyasi. Chiroyli island. Mana shuni bemalol ovqatlansa bo'ladigan joy. Bu zal. Kirishda birga qo'shilgan. Bu yoqda ovqatlanadigan joy. Mana shunday balangina. Yo'lga mikrovonovka qo'ysa bo'ladi, yo pech qo'ysa bo'ladi. Mana shunaqa kuxnya, juda ham chiroyli qilingan ekan. Shunday, tak. Bu yoqda mana bunaqa eshik bilan yopiladigan vandraxonasi. Mashinalar turibdi. Bu yoqda bizda garaj. Mana shunaqa. Yana bitta mashinani bu yoqqa qo'yib, yog'larni polkalar qilsa bo'ladi. Unda juda ham qiziq ekan garaji. Hozir tomonga boramiz. Boya aytib o'tganimdek, bunda 5 ta spalni, 3 ta hammom tualet va общий kvadraturasi 2388 ekan. Bu как family room. Oila bilan televizor ko'rib o'tiradigan joy ekan. Televizor ko'rib yoki kitob o'qib o'tiradigan joy, juda ham chiroyli. Juda ham interesni qilingan. Mana bu ham litsenziyani tagidan foydalanib konditsionerni sistemasini bu yoqqa o'rnatilgan ekan. Yaxshi, juda yaxshi. Mana bu birinchi hammom tualet. Ko'rib turganingizdek dushvoy bilan. Birinchi spalni. Kichikroq. Ili ofis qilsa ham bo'laveradi buni yoki mehmonlar uchun o'ta qolishga keladigan bo'lsa bemalol spalni krovat qilib qo'ysa bo'ladi. Yoki yosh kattaroq odamlar bo'lsa ham hammom tualetdan ko'p uzoqqa joylashtirmaganingizda ham ma'qul. Shu bo'lsa qulayroq bo'ladi menimcha. Va bu yoqqa chiqib o'tirishsa bo'ladi, dam olib. Biz tepaga chiqamiz. Bunda xolos birinchi etajda bitta hammom tualet va bitta kichikroq spalni bor ekan. Tushunarli. Buni orqasini ko'ramiz. Hozir tepaga chiqib ko'rgandan keyin kelib ko'rib chiqamiz. Original pollarni qoldirgan ekan. Qizil taxtadan cho'pon qilingan. Ikkinchi etaj. Svet. Ko'ramiz. Keyingi spalnimiz uzunroq.
shunaqa. Hozir yana yaqinroq yaxshiroq ko'rsataman. Mana shunday katta spalni bor ekan bu yoqda. Bu ikkinchi spalni deb hisoblasak. Oho, juda ham katta walk-in closet. Mana shunaqa closet bor ekan, kattagina. Bemalol polkalar qilsa bo'lar ekan. Uchinchi spalni. Mana shunaqa. Ham juda ham yaxshi razmeri. Bunaqa shkaf bor ekan bunda, razdvojnoy eshiklari bilan. Bu kattagina ekan, uzun juda. Shu o'yini enecha bor ekan. Juda ham yaxshi, polka qilsa bo'ladi. Chiroyli chiqadi. Tak. Ikkinchi hammom tualet. Mana shunaqa. Chiroyli ekan. Dushovoy bor. Juda e'tibor bilan qilingan, akkuratni. Juda yaxshi. Keyingisi. Bu bizani 4-spalnimiz bo'ladimi? Shunaqa. Bu kichikroq spalni. Böyle pastagi spalniga o'xshab ketar ekan. Razmer bo'yicha. Bundan klozeti bor, shkafi. Svetli ekan. Mana shunaqa klozet. Polkalar qilsa bo'ladi. Kiyim-kechak qo'ygani. Okay. 1, 2, 3, pastda 4. Mana bu o'rtoqlar primary bedroom, master bedroom hisoblanadi. Kattaligini qarang. Dahshat. Zo'r ekan lekin. Bu yoqda bitta klozet. Bu ikkinchi klozet, walk-in closet. Mana shunaqa. Bunday qilib polka qilsa bo'ladi. Juda chiroyli chiqadi. Va mana katta spalniga baho berasiz. Bular shunaqa qilib chiroyli qilib bezatib qo'yishgan ekan. Katta kravat ham spalnining kattaligidan baribir anchagina joy qoladiganga o'xshaydi. Mana shunaqa katta uzun spalni. Bemalol yoqda o'tirib kitob o'qiydigan joy ham qilsa bo'laveradi. Master bedroomning o'zini отдельный hammom tualeti. Sanozor bu. Mana shunaqa интересный kafel. Eskicha kafeldan qilingan, chiroyli. Juda ham chiroyli. Interesant ekan juda. Juda yaxshi. 619 ming narxi. Bemalol katta spalni. Katta oilalarga demoqchi edim. Katta oilalarga ham to'g'ri kelar ekan. 5 ta spalnisi bor. Pastdagi spalni katta yoshliklarga ham bo'laveradi. Nabarat qulaylik qiladi yoqda. Chunki faqat rakvina bilan unitaz emas, balki butun showerlik, butun dushovoylik spalnining yonidagisi. Shuning uchun juda ham qulay bo'lar ekan. Tepada yoshlar ham chiqsa bo'laveradi. Shuning uchun kattaroq oilalar bo'lsa ham zo'r bo'lar ekan. Mana spalnisi edi. Bu o'tiradigan joy, dam olib. Juda ham interesni, juda ham qiziq o'y ekan. Hovlichasi, bu yoqda naves o'tiradigan joyi bor ekan. Yomg'ir yog'sa ham o'tirsa bo'ladi. Bunda tashqariga chiqamiz, deb baho beramiz. Qani ketdik. Mana shunaqa cho'pdan qilingan dek. Mana shunaqa. Hovlichasi bor. Mana shunaqa katta hovlisi. Juda yaxshi.
Bemalol kachelalarni ham qo'ysa bo'ladi bolalarga. Yo'lda o'tirib, skameykalar qo'yib o'tirsa bo'ladi. Bemalol maza qilib dam oladigan joy ekan. Juda ham yaxshi uy. O'zimga ham juda ham yoqdi. Katta oilalarga, особенно bizani o'zbeklarga ham juda ham mos kelar ekan. Ota-onalari bilan bo'lsa ham juda ham qulay bo'ladi. Mana shunaqa kichikroq spalni, no? Lekin yomon emas. Bitta queen bed qo'ysa ham bo'lar ekan. Albatta. Vannasi bor. Xolos, mana shu uyimiz Levittownda joylashgan. Boya aytib o'tganimdek 619 ming deb so'rayapti. 5 ta spalnasi, 3 ta hammom tualeti bor. Mana shunaqa kuxnyasi, boya ko'rgazganimdek. Mana shunaqa juda yaxshi. Juda ham spokойно. Driveway. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Telefonim 646 520 67 19. Yana описаниеda ham qoldiraman. Xudo xolasa o'zimizni O'zbekistonliklarga anchasiga uy olib berishga harakat qilamiz. Salomat bo'lasizlar. Kunlaringiz xayrli o'tsin. Rahmat.